Ömer ibn Hattab radhiyallahu anh deydi ki, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bunda kuvvetlikini aldım. Her qanday amallarning qabul bo'lishi niyatlarga bog'liq. Har kim o'zi niyat qilgan narsaga erishadi. Kimning niyati Alloh va uning payg'ambari tarafdan bo'lgan bo'lsa, bu kishi ana shu niyatiga erishib, Alloh va uning payg'ambari tarafdan qilgan bo'ladi. Kimning hijrati dunyoga erishish maqsad bo'lgan bo'lsa, shu dunyoga erishadi. Agar bir ayol kishiga nikoh qilish maqsadida hijrat qilgan bo'lsa, ana shu ayol kishiga erishadi. Har kim o'zi niyat qilgan narsaga yetadi degan. Yevropaga menayotgan, mayli ketib bo'lganlar bo'lsin va yoki menash istikida bo'layotganlarni yaxshi kuzatadigan bo'lsak, qarindoshlar, ularning tuvandagidek bir qancha sababdan ketib qolganligini ko'ryapmiz. Birinchisi bexatarlik sababi. Shu yerga kelsak, hayotimiz bir kapolat ega bo'ladi ekan. Bexatarligimiz kapolat ega bo'ladi ekan deb ketib qolgan. Ikkinchisi iqtisodiy qiyinchilik tufayli. Bo'lgan yerda iqtisodiy ahvolimiz yaxshilangudak. Iqtisodiy qiyinchilikdan qutulgudakmiz. Turmushimiz farovon o'tgudek. Degandek sabab. Üçüncüsü kimlik meselesi. Şey bağlandığın ki, aval yeşil kartga erişir ekanmiz, anadığın ki pasport erişir ekanmiz, şu devletin grajdarlığı öteleydi ekanmiz. Hayatımızdan ahirigacha xotirjam o'tishga sabab bo'ladigan bu kimlik meselesi hal bo'ladi ekan degan istek. Bundan boshqa yana Yevropachi turmush kechirish bir xiyallari ham bor. Oxirgi sabab nishonsiz, maqsadsiz, plansiz ketib qolganlar ham bo'lishi mumkin. İnsan her kallada her xiyal. Ben Yevropaga teşebbüs kılıp yazılgan materyallarını tefsili körüp çıkış jarayonida Yevropaga yetişen sebeplerini yukarıdaki bir qancha sebeplerge xulosalaydi. Böyle ketmekçi olayotganlarninki yazgan yazmaları, sözlegen sözleri olsun veya ki ketişki kızıqtı olanlarninki kılgan sözleri yazgan yazmaları olsun, biz yukarıdaki xulasını çıkaralım. Bexatarlik, iqtisodiy qiyinchilik, kimlik meselesi, Yevropachi turmush kechirish xiyoli, yana birisi bir majhul hayotga qarab ketish. Nima bo'ladi, ko'raman. Hech qanday kallada bir plan yo'q. Yoki o'zining nega berib, nada to'xtashini, u yerda nima ishlarni qilishini aniq bilmaydi. Bir majhul hayotga qarab, majhul bir kelgusiga qarab ketib qolgan. Demak, kishilarning niyati har xil. Musulmon niyatiga ko'ra ajr hasanatga erishadi va yoki jazoga uchraydi. Niyat haqida Umar ibn Hattob radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan shunda anglaganligini bayon qildi. Sahih hadis. Umar ibn Hattob radhiyallohu anhu deydi-ki, ben Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan bunday deganligini angladim. İnnemal a'malu binniyat ve innema likulli imri'in ma nawa. Femen kanat hicretuhu ila Allah ve rasulih fe hicretuhu ila Allah ve rasulih. Ve men kanat hicretuhu ila dunya yusibuha ev imra'atin yankihuha fe hicretuhu ila ma hacera ileyh. Her qanday amellerinin qabul bo'lishi niyatlarga bog'liq. Her kim o'zi niyat qilgan narsaga erishadi. Kimning niyati Allah ve onun paygambari tarafdan bo'lgan bo'lsa, bu kishi ana shu niyatiga erishib Allah ve onun paygambari tarafdan hijrat qilgan bo'ladi. Kimning hijrati dunyoga erishish maqsad bo'lgan bo'lsa, shu dunyoga erishadi. Agar bir ayol kishiga nikohlanish maqsadida hijrat qilgan bo'lsa, ana shu ayol kishiga erishadi. Har kim o'zi niyat qilgan narsaga yetadi degan. Demek biz Yevropaga ketib qolganlarning maqsadlarini, niyatlarini yuqorida bayon qildik. Ya bexatarlikkan, ya iqtisodiy qiyinchilikkan, ya kimlik meselesikan, pasport degandik, yoki Yevropachi bir turmush kechirish istiqi borkan, yoki uchuq bo'lgan, majhul bo'lgan, nishon maqsadi uchuq bo'lgan bir g'uva tarafga qarab ketib qolganlik niyatlari o'tirib chiqdi. Kim qanday bir niyatni qalbiga tutgan bo'lsa, yuqori hadis bo'yicha shuni erishadi. Bundan biz ko'rib olamizki, shu Yevropaga safar qilayotgan qarindoshlarning, bu yerga qiziqtirayotgan kishilarning qilayotgan gap so'zlaridan va yozayotgan yozmalaridan yuqori hadis bo'yicha "Faman kanat hijratuhu ila Alloh va rasulih, fa hijratuhu ila Alloh va rasulih." Kimning hijrati, safari, musulmon deganning safari shu hijrat bo'ladi. Kimning hijrati, kimning safari Allah ve onun tarafiga bo'lsa, ana shu Allah ve onun tarafiga bu kishi yetadi, hijrat qilgan bo'ladi degan bir muddaoni ko'rmayapmiz.
Şununla qiziqtirib yozgan yozmalardan men yana tafsiliy ko'rib chiqdimki, shu narsani bayqadim. Asosligi, ana shu Yevropa ellariga borsanglar, fikr erkinligiga erisha olasizlar. Ixtisosli xodim bo'lib yetishib chiqa olasizlar. Qobiliyatlaringizni joriy qildira olasizlar. Hatto prezidentlik saylovlariga qadar, raislik saylovlariga qadar qatnasha olasizlar. Mana shunday salohiyatlarga erisha olasizlar. Hur yasha olasizlar. Degandek, mandaq dunyoviy g'arazlarga qiziqtirgan holat yozilganligini bayqadim. Qaramoqqa ilmiydek ko'rinadigan amaliyot ichida shariatdan, Allohning roziligidan, Alloh subhanahu va taoloning bandalarni yaratishdagi irodasidan uzoqlashgan holatdagi maqsadlar o'tirib qo'yilgan yozmalarni ko'rdim. Bu yozmalarda u Yevropa qiziqtirib qilingan so'zlarda bo'lsin, yozmalarda bo'lsin, iymon, e'tiqod, axloq, g'urur, farzandlar tarbiyasi, farzandlarning kelgusi masalalari birinchi o'rin qo'yilmagan, birlamchi o'rin qo'yilmagan. Ancha muncha qistirib o'tilgan, lekin qo'shimcha o'rin qo'shib qolgan. Asosli nima? Yuqori degandek fikr erkinligi, o'zining qobiliyatini joriy qildirish, hatto huquq sohalari qadar kiralaydiganligi, hur yashaydiganligi degandek masala. Mana bu masalalar birinchi o'rin qo'yilib, kishilar uni qiziqtiradi. Amaliyotda biz musulmon bo'lishimiz bilan eng avval qo'yiladigan narsa bizga va jinimizdinmi, melimizdanmi, obro'yimizdanmi, bola chaqinlarimizdanmi, vatanimizdanmi, xalqimizdanmi, butun dunyodanmi eng muhim bo'lgan narsa bizga iymonimiz, e'tiqodimiz degan bu tushuncha yerlishi lozim. Agar biz mushu tushuncha chiqargan vaqtimizda, anandan keyin uyga qiziqtirib yozilgan yozmalarni, qilingan so'zlarning qanday ekanligini bila olamiz. Şu biz qarindoshlar musulmonlik salohiyatimiz bilan, musulmonlik kimligimiz bilan bu masalaga qaraylik. Yevropaga borsa, oltin tilla yiqayotgan, o'stan eriqlar yo'q, yuqori maosh kutib turayotgan ish yo'q. Rahat farog'at, saltanatli bir hayot kutib turayotgan ish yo'q. Bu rizq chetishlik ish bu. Biz musulmon bo'lishimiz bilan Allohning xoligan bandaning rizqini keng qiladigan, xoligan bandaning rizqini tor qiladiganlik bo'lgan iymonimiz bilan muomala qilishimiz kerak. Lekin buning qiziqtirib yozilgan yozmalarda vallohu alam shu yozmalarning yozuvchilarining va shuning qiziqtirib so'zlagan so'zliguvchilarning Alloh taolaning Razzaq sifatiga bo'lgan iymonning tushunchasining zaifligi, ojizligidan yuqoridagi sahvalliklar, xatoliklar sodir bo'ladi. Qarindoshlar, biz ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadar rasululloh degan kundan e'tiboran musulmonmiz. Sharq Turkiston xalqi musulmon xalq, musulmonlarning avlodi va bizga xuddi bir o'rib odatdek qolib qolgan bir din. Ya'ni tug'ilsak, ko'pinchimiz bir islomiy muhitga tug'ildik. Ata-onamiz, bu mo'minlarimiz musulmon, xalqimiz musulmon. Azan ovozini anglab cho'ng bo'lganmiz. Demak, islom bizga qulay, oson yo'l bilan nisib bo'lib qoldi. Agar diqqat qilmasak, oson erishilgan narsaning qadr-qimmati bo'lmaydi. Lekin unutmaylik-ki, mayli bir mazgil jaholat hayotini boshdan kechirib, keyin haqiqiy Alloh subhanahu va taologa chin istig'for etib, shahodat kalimasini qaytadan keltirib, musulmon bo'lgan bo'layli va yo kichigimizdan tortib islomiy diniy muhitda cho'ng'ilib, shu holatimizni davom etayotgan bo'layli, unutmaylik-ki biz musulmon. Musulmon har ishni diniy o'lchamlarga sepmaydi. Yaratilishimizdagi maqsadlarga qarab boqaylik. Alloh subhanahu va taolo jin va insonlarni yaratishdagi maqsadini bayon qilib shunday deydi: "Estağfirullah. Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun." Men jin va insonlarni faqat men ibodat qilsin uchunla, men uchun, mening roziliqim uchunla, menga hech bir narsani sherik keltirmay, men va mening payg'ambarim buyurgan ibodatlarni taqtining yetishicha ado keltirish uchun men cheklagan va yoki mening payg'ambarim cheklagan cheklamalardan qat'iy yenish uchun yaratdim deyapti. Biringiz gap bilan aytsak, faqat menga qulchilik qilsin uchunla bu jin va inson toifasini yaratdim deyapti. Unda olgandan keyin bu Yevropaga, g'arb ellariga, ya'ni musulmonlarning qo'lida hokimiyat bo'lmagan rayonlarga, musulmonlarning kuchi ojiz bo'lgan, islomiy muhit bo'lmagan rayonlarga safar qilishda ham bu oyatda deyotadiki, men rozi bo'lamdim, bo'lmamdim shu safaridan shu bandaning mening shariat ko'rsatmalarimga uyg'un bo'lamdi, bo'lmamdi shu safar mana mushunga ham qarasin degan ma'noni ham yuqori oyat o'z ichiga kiritdi. Xohlagan kishi xohlagan ko'chada mansun, xohlagan kishi xohlagan safari qarab ketaversin, xohlagan kishi xohlagancha yeb ichsin, kiysin, jinsiyasini qondirsin degan maqsadlarni yaratmabdi. Alloh taolo deyotdi, "Ba'zi sohalarda men qulchilik qilish uchun yaratdim" deb. Gap bitti. Aslida bu bir oyat bizga yetarli. Shuning uchun Yevropa safariga tayyorlik qilayotgan, otlanayotgan, mushu xiyol kallasiga kirib qolgan kishilar shunday bir o'ziga savolni qo'yish kerakki,
din nima deb qaraydi? Shariatning o'lchimi nima? Bu amalimdan Alloh rozi bo'lamdi, bo'lmamdi? Mening u yerga berishga maqsadim zodi nima? Mana bu savollarni o'ziga tashlash kerak. Chunki u kishi musulmon. Musulmon uchun 5 xil safar va qarindoshlar. Bak safar deydi. Biz çünkü hozir Yevropa safari deyilyapti ya, Yevropa hijrati deyilmidi. Yevropa hijrati deyishga hech kimning tili bo'lmaydi. Uning hijrat emasligini ham bilyapti. Shu vajidan Yevropa safari deyilyapti. Safar musulmon uchun 5 xil bo'ladi. Ulamolar safarni 5 ga bo'lgan. Birinchisi safarun vojib, vojib safar yoki safarun farz, farz safar. Qilmisi bo'lmaydigan, qilsa ajr egilishadigan, qilmisi gunohkor bo'ladigan safar. Ikkinchisi safarun mustahabba, mustahab safar. Qilsa ajr oladigan, qilmaganlar malomat qilinmaydigan safar. Uchinchisi safarun mubah, joiz safar. Qilsa mayli, qilmasa mayli. To'rtinchisi safarun makruh, makruh safar. Qilsa yomon ko'riladigan, qilmasa afzal bo'lgan safar. Beshinchisi safarun harom, harom safar. Qilgan kishi ayiblanadigan, gunohkor bo'ladigan, tark etgan kishi ajr oladigan safar. Dunyoning qanday bir burchiga safar qiling yoki o'zingizning yurtida bir shahardan bir shaharga safar qiling, yuqorqi 5 safarning sirtiga chiqmaysiz. Biz bularga ozroq qisqacha bir qarab chiqaylik va Yevropa safarida buni tatbiqlab maqal. Vojib safar. Bu qanday safar? Vojib safar agar bir musulmon o'zi turayotgan rayonda dinini muhofazat qilmagan bo'lsa, aqlini muhofazat qilmagan bo'lsa, naslini yoki obro'yini muhofazat qilmagan bo'lsa, jinini muhofazat qilmagan bo'lsa va mol mulkini muhofazat qilmagan bo'lsa, bu kishiga safar qilish vojib bo'ladi. Shariy istiloh bilan aytsak, bu kishiga hijrat qilish vojib bo'ladi. Biz vatanda dal bu hijratni qilib chiqqan kishilarmiz. Vatanda yuqorqi 5 narsaning hammasi dafsanda bo'ldi. Bu 5 narsa nima? Maqasidi shar'iyya yoki az-zururiyatul khams. Shariatning maqsadlari va yoki 5 zururiyat deyiladi. Hifzuddin, dinni qo'g'dash, hifzul arab yoki hifzul nasl, naslini obro'yini qo'g'dash, hifzul aql, aqlni qo'g'dash, hifzul nafs, nafsini qo'g'dash, jinini qo'g'dash, hifzul mol, mol mulkini qo'g'dash. Vatandan hijrat qilishimizda bu 5 sababning hammasi to'liq tepiladi. To'liq tepilishi shart emas. Shu 5 ning ma'lum bir tajovuz uchirgan vaqtida siz shu rayondan tajovuz uchirmaydigan yerga safar qilishingiz ustingizga vojib bo'ladi. Mana bu joyga safar vojib safar. Hozirgi Yevropa safari vojib safar olamda? Bunun qat'iy tushmaydi. Vojib safar emas. Agar bir musulmonlar jamoati bo'lgan bo'lsa yoki bir musulmonlar davlati bir rayoni bo'lgan bo'lsa, amir bir qo'mondan ma'lum bir kishiga ma'lum bir vazifani yuklab, Yevropadagi ma'lum bir davlatga berishni amr qilgan bo'lsa, buyruq qilgan bo'lsa, bu chaqda ustiga vojib bo'lib tushadi. Bundan hukm boshqa. Undan boshqa farz hajni ado qilish uchun sharoit yaraydi, pasportiga viza qo'ya oladi, haj qilishga, berib kelishga iqtisodiy yaraydi, berib keladigan yo'l amin. Buningdan bir zarur boshqa ish yo'q. Yana vatanning ozodligidan iborat bundaq bir zarur oldin to'salg'ib turgan ish yo'q, tanlash qilishga ish yo'q. Bu kishiga haj qilib, bu vojib safarni ado qilish ustiga tushadi. Yoki Alloh yo'lida fi sabilillah jihad qilish uchun safar qilish. Bu vojib safar, farz safar. Qilmagan kishi gunohkor bo'ladi. Hozirgi Yevropa safari buni tushunmaydigan qarindoshlar, buni tushunmaydi. Ikkinchi turlik safar mustahab safar yoki mandub safar. Ya'ni qilganlar ajrga erishadigan, qilmaganlar malomat qilinmaydigan safar. Misvak ishlatishni ulamolar mustahab deydi. Misvak ishlatganlar ajrga erishadi. Ishlatmay, cho'tkisi ishlatganlar mayli, ulamolar joiz deydi. Lekin misvak ishlatganda ajrga erishamaydi. Demak, mustahab emas shunaqa. Bir musulmon umra haj qilish uchun safar qiladi. Mana buni ulamolar mustahab safar deydi. Yoki bir yaqin yo'riqlarini ziyorat qilish uchun qilingan safar. Yoki sil rahimni ulash uchun qilingan safar. Mana bu mustahab safar. Urug' tuqqanlarni yo'qlash uchun, ziyorat qilish uchun bir davlatdan bir davlatga borgan bo'lsa, bir shahardan bir shaharga borgan bo'lsa, agar uningdan zarur bir ish yo'q holatda borgan bo'lsa, mayli, mustahab safar. Ammo hozirgi bu safarni qilayotgan ko'pchilik qaragan vaqtimizda, umuman qaragan vaqtimizda bu mustahab safar emas. Ya'ni ajr beriladigan bir safar emas. Uchinchi turlik safar mubah safar, joiz safar. Qilganga ajr berilmaydigan, qilmasa malomat qilinmaydigan safar. Bir kishi halol rizq tepish uchun bir davlatdan bir davlatga, bir shahardan bir shaharga safar qilgan bo'lsa, joiz. Yoki Alloh subhanahu va taolaning koinotdagi kamal qudratini bilay, tavhidim texim cho'nqirlashsin deb bir sayohat safari qildi. Shar'iy shartlarga ko'ra uyg'un holatda bir sayohat safari qildi. Mubah yoki davolanish safarini qildi. O'zining turayotgan rayonida tibbiy xodimlarning saviyasi yetmadi. Sharoit imkon yaravermadi. Davolanish maqsadida bir shahardan bir shaharga, bir davlatdan bir davlatga safar qildi. Joiz safar. Bu mustahab safar deyilmaydi. Hozir Yevropa safari mumkin as-sonliq ba'zi kishilarga mubah bo'lishi mumkin. Lekin hozir o'tirib qo'yilayotgan da'volar qaragan vaqtimizda, safar qilishdagi maqsad muddaolari qaragan vaqtimizda, qiziqtirilayotgan sabablar qaragan vaqtimizda bu mubah safarga men kirmaydi.
Agar o'sha turayotgan rayonida, hozir Turkiyadan bo'layotgan bu safar hayotiy bexatarlikka kafolatga ega bo'lmagan bo'lsa, bir o'lim xavfi bo'lgan bo'lsa, va yoki turmush qamilish xavfi bo'lgan bo'lsa, ketadigan u Yevropadanmi yaxshiroq bir o'rinni topolmagan bo'lsa, shariatning maqsadlari bo'lgan dinini qo'g'dash, naslini, obro'yini qo'g'dash, aqlini qo'g'dash, jinini qo'g'dash, milini qo'g'dashdan iborat bu 5 narsa kafolatga ega bo'ladigan bir rayonni topolmagan bo'lsa, va yoki topgan bo'lsa-mu ketay desa, qo'lda pasporti yo'q, qochoq ma'ay desa, texi yo'l yo'q, saqlab turay desa, hayotiy bexatarlik tahdid uchrayotidi. Mana bu chaqda shart ostida shu kishining nilarga chiqqanmasligi, dinni nashr qilish, diniy bir hayotni yashash to'sqinlik uchirmasligi degandek shartlar ostida bu kishining bu rayonga safar qilishi joiz bo'ladi. Hozirgi Yevropa safarini qilayotgan, shunga tamshilayotgan va yoki buni qiziqtirayotganlarning ahvolini kelgan vaqtimizda bu ahvol yo'q. Ya'ni bir mubah o'g'idek bir sabab yo'q. Joiz o'g'idek bir sabab yo'q. 4-safar makruh safar. Ya'ni bir musulmon o'zi yolg'iz safarga chiqadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yolg'iz safar qilishdan chekladi. Bek cheklash ulamalar makruh degan. 5-si harom safar. Bu qanday safar? Bir kishi bir shahardan bir shaharga, bir davlatdan bir davlatga gunoh ma'isat ishlash uchun ketib boradi. O'g'rilik uchun ketib boradi. Falon shaharda o'g'rilik qilishga fursat bor. Xalqi bir oz g'ofil. Derezalar mustahkam emas. Yoki falon shahar, falon davlatda oltin kumushli ko'p. O'g'rilik qilishga fursatlar bor. Bulanchilik qilishga fursatlar bor. Qaraqchilik qilishga fursatlar bor. Qo'ymichilik qilishga sharoitlar bor deb mangan bo'lsa, bu safar harom safar. Yoki fohisha qiliqlarni qilish uchun bir o'rindan bir o'ringa safar qilgan bo'lsa, bu safar harom safar. Zina, fohish uchun mangan bo'lsa. Zamonimizda bu oddiy bir ishga aylanib qoldi. Mana hozirgi masalan anglabatimiz, Saudiyaning boylari bo'lsin, Dubayning boylari bo'lsin, mana Yevropa, G'arb ellarininki har xil buzuqchilik o'rinlariga oqshom ketib, ertasi atganda kelib ish qilib bo'ladi ekan. Hatto vatanda turib, universitet o'qiyotgan vaqtlarimizda bu narsalarni ko'p anglaydi. Ba'zi o'quvchilar Xitoyning buzuqchilik taraqqiy qilgan rayonlariga juma kuni kechda ketib, dushanba kuni atganda kelib bo'ladi. Chunki juma kuni kechda darsdan tushadi, dushanba kuni atganda dars kirib bo'lish kerak. Shu ko'chaga tushirib o'quvchilarni, bo'libmi qizlarni ozdirgan shu chaqda shaytonlar bor edi. Aeroplan biletini tayyor qilib qo'ydi. Cuma kuni kechda olib ketadi, dushanba kuni atganda kelib qo'yib qoladi. Mana bu safarlar harom safar. Yoki ayol kishining mahramsiz yolg'iz holat safar qilish. Mahram er kishi bilan bo'ladi. 100 xotin kishi bilan billamangan bo'lsa-mu, bu mahram bo'lib hisoblanmaydi. Shariatda mahram er kishidan bo'ladi. Yoki kufr diyorlarida turish uchun safar qilish. O'lim harom safar degan. Mana shu Yevropa safari hozirgi safar qilayotganlarning iddaolariga, da'volariga qaragan vaqtimizda harom safar. Joiz, mubah bo'ladiganlarmi chiqishi mumkin. Biz hammani bir tarafda aytib o'tmaymiz. Har kishining niyat ahvoliga ko'ra, amaliy voqealikka qarata mumkin joiz, mubah safarni qilayotganlar ham bo'lishi mumkin. Yuqorida biz degandek, shar'iy bir jamoat bo'lgan bo'lsa, uning amiri buyurgan bo'lsa, bu vojib bo'ladi. Onundan tövereki mustahab bo'ladigan hukmlar ham tushishi mumkin. Lekin hozirgi safar to'lqinidagi da'volar qaragan vaqtimizda bu Yevropada turib kelish safaridan harom safar ekanligini ko'ramiz. Ulamalar al-iqamatu fi biladil kufr haramun degan. Asli hukm bu shu. Asli hukm kufr diyorlarida turib kelish harom. Har narsaning asli hukmi bo'ladi. Insonning asli hukmi musulmonlik. Kullu mavludin yuladu alal fitrah. Har qanday tug'ilgan buvoq islom ustiga tug'ildi degan so'ycha, insonning asli hukmi musulmon. Xitoyning tug'ilgan bolasi buvoq bolasi musulmon. Yahudi Nasoraning shu. Daraxt cho'qinayotgan, kalaga cho'qinayotgan buddistlarning tug'ilgan bolasi asli musulmon. Buni ota-onasi Yahudi qiladi, Nasara qiladi, kommunist qiladi, demokrat qiladi, liberalizm qiladi, buddist qiladi yoki musulmon qiladi. Asli yeydigan, ichadigan narsalar hukm halollik. Qachoniki dalil kelmasa, halolligini qilib qoladi. Shunga yuqorida degandek, bir musulmonning dindan chiqib ketganligiga, kofir bo'lganligiga, murtad bo'lib ketganligiga, munofiqligiga, josusligiga dalil keltirilgan qadar u musulmon o'zining musulmonlik asli hukmini qilib qoladi. Yevropa safari ulamalar as-safaru ila biladil kufr haramun degan. Kufr diyorlarga safar qilish harom degan. Mana bu asli hukm. Bu asli hukmni qoldirib o'tadigan ma'lum bir shartlar tepilgan vaqtida, sabablar tepilgan vaqtida onandan keyin bu ya makruh tushidi, ya mubah tushidi, ya mustahab ko'tariladi, ya vojib ko'tariladi. Bir turkum kishilar agar safarga otlangan bo'lsa, bularning niyatiga qaraymiz dedik. Va hozir Yevropa safariga otlanayotgan kishilarningki niyatiga ko'ra bu safardan ko'proq ehtimolda harom safar, bo'lmasa makruh safar ekanligini bayon qilyapmiz. Mumkin oz sonliqlarga mubah, joiz safar bo'lishi mumkin.